Hammaga assalomu alaykum. Mana shu Sesarka jo'jalarimiz Sotiladi. Yoshi 1,5 oylik bo'ldi. Bir dona va 2 oylik o'tgani bor. Narxi 50 ming so'mdan. Manzil Andijonda. 12 ta viloyat bo'ylab kelishilgan holatda dastlabkamiz bor. Bundan oldingilari qo'yganimiz sotilib tugadi akalar. Soni 40 donaga yaqin. O'limdan chiqqan bemalol qo'yvorib boqadigan holatga kelib bo'ldi. Kimgadir qiziq bo'lsa bemalol murojaat qilishingiz mumkin.